Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Navoiy ta'bir bilan aytganda, bugun siz bilan biz gaplashayotgan, tushunayotgan tilimizni ta'bir bilan aytganda ko'rgani husningni zoru mubtalo bo'ldim senga. Ne balolik ko'p ediki oshino bo'ldim senga. Bugungi ayyom muborak bo'lsin. O'zbek zamonaviy estradasiga Munisa Rizayeva fenomeni kirib kelganda unga yangi impuls bag'ishlagani hammaga ayon haqqi. Kimdir yaxshi ko'rdi, kimdir juda yaxshi ko'rdi, kimdir yomon ko'rdi, kimdir juda yomon ko'rdi, lekin hammasida bitta asos haqiqat bor. Yotib olib tomosha qilishdi. Hamisha shunday kuzatuv markazida bo'ling. Allohni hifzi himoyasida bo'ling. Agar gapimga qo'shilsanglar, o'zbek tili bayramida o'zbekcha tabriklagan yoqqan bo'lsa, Munisani hammamiz bilganimizdek 1, 2, 3 tabriklaymiz. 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 Tabriklayman. Chin dildan sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Nafaqat oilamiz,